Bugungi videoda Artefakt bilan qishloqi bunkerlar qurish bo'yicha bellashadi. Kim yutadi deb o'ylaysiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Hammaga salom, siz Epic Eco kanaliga xush kelibsiz va bugungi videoroligimizda bizada Artefakt qishloqiga qarshi bellashadi. Xo'p, житель, unda men bugun творческий rejimida bo'lsam, menga творческий sovg'a qilishdi va men senga san so'raganingday oynalaringni qora rangda qilib beraman. O'p, men bularni buzib, mana bu yerga mana qora oynalar, san yoqtirgan rangda qop-qora oynalarni qilib beraman. Sanga yoqsa bo'ldi, житель. Va hammasi абсолютно tekinga qilib beraman sanga. San просто mana kanalimda chiqqan videoga like bosib, kommentariy yozib qo'ysang bo'lgani. Vop, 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 mana. Va bitib qoldi sani oynalaring. Xo'p, bunda yaxshi bo'pti. Unda men ketdim, mebellarni o'zing qo'yib olasan degan umiddaman. Xayr, житель. Xo'p, mayli, yaxshi. Xo'p, qara, men ketdim o'zimning uyimga. Ё-моё, qishloq bilan Artefakt. Xo'p, qani ular bu safar nima qilmoqchi ekan? Qani bugun borib hozir biza ko'ramiz va videoga olib kanalimizga joylaymiz. Demak, bugun bunkerlar jangi bo'ladi, to'g'rimi? Qaysi biring bunkerni zo'r qursalaring, o'shalaring bilmayman. Xo'p, unda bugun ikkalasi bunker yasaydi. Obunachilar kimga qaysi biri yoqsa, kommentariyaga yozib qo'yasizlar va biz unda boshlaymiz. Xo'p, Artefakt nima qilar ekan? O, Artefakt уже pastni qazishni boshladi. Qoyil. Yaxshi. Demak, bo'pti, unda Artefakt nima qilishini bildik. Endi biz hozir qishloqini ko'rishamiz. Xo'p, qishloq, unda sen nima qilmoqchisan bugun? Так, qishloqqa ham pastni qazishni boshladi. Menimcha, u ham pastga qazib ketaversa kerak. Aha, demak u ham pastga qaziydi. Xo'p, mayli, unda biza davom etamiz. Ho'y, hammaga salom yana bir bor va men hozir mana bu yerda juda ham zo'r narsa ko'rib o'tirganim, так, xo'p. Mayli, ancha vaqt o'tib qoldi. Qani shundoq bir borib ko'raylikchi, qani ular bitibdimi yoki так, xo'p, yoki yo'qmi? Так, ishni qo'yib, o, ana ular turibdi. Artefakt va qishloqi. Так, xo'p, житель muncha xursandsan. Xo'p, kimniki birinchi tekshiramiz, qani? Kimnikini? Ha, sanikinimi? Okey, bo'pti, qani mayli, qani ko'rsatchi, давай. Boshla. Ha, tayyorman, tayyorman. Давай, qani ko'rsatchi. Xo'p, mayli, Artefakt xafa bo'lib qolmasa bo'ldi. Yo'q, mayli, xo'p, qani ochchi. Aha. Men, voy, kechirsin, yopib qo'ydim. Так, nima? Ha, xo'p, qani kirdik. Ё-моё, vau, вообще ekan u bu yer. Xo'p, так, bu yerda televizor bor ekan. Okey, mana bu yerga o'tirib olib, ko'rib o'tirsa bo'ladi. Так, стоп, стоп, bu yerdachi kompyuter. Bu yerda ham kompyuter bor. Sen mana bu yerda ayiqni terini qayerdan olding? Okey, bo'pti, qani ko'rsatchi yana bir kitoblar, qarasang, kitob o'qiysan va oshxona. Oshxonang juda ham kichkina ekan, kam narsa bor. Qandaydir g'alati. Nima senga bular yoqadimi? Yoqmaydi emasmi bular? Nima, tushunmadim. O'zi sen kitoblar o'qiysanmi? Nimaga o'zi sal boshqacha xonalar qo'shmading bu yerga? Ha, yoqmaydimi? Kerak emasmi? Xo'p, bo'pti. Unda biz endi artefaktnikini bunkerini ko'rishga boramiz. Xo'p. Xo'p, unda Artefakt, san tayyormisan o'zingni bunkeringni ko'rsatishga? Xo'p, qani unda boshla. Aha, saniki ham xuddi shunaqa ochilar ekan. Va san almozdan qilganmisan? Vau, bu yer nima? Стоп, to'xtab tur, to'xtab tur. Так, xo'p, bo'ldi, bu yerga tushib oldim. Mana endi ko'ramiz buni sandig'ida nimalar bor ekan. Vau, пшеница lar bor ekan va o'zimda ham пшеница m bor edi. Так, xo'p, har xil qilichlari bor ekan bu yerda va пузырек воды, suv, броня, vau, вообще. Qani man броня sini olib olaylikchi. Va bitta qilich olib olaman. Okey, Arti, qayerdasan? Mana hozir oldinga boryapman. Xo'p, qani kiramizmi, ko'ramizmi? Да, zo'r narsalaring bor ekan lekin u yerda. Menga juda ham yoqdi. Xo'p, kiramizmi? Okey, sanda xona yo'q ekan, koridor ekan bu yer. Nima, bu yerga kiramizmi? Okey, vau. Tortlarmi nima, kimdir tug'ilgan kunimi bugun, Archi? Vau, mevalar, har xil tortlar, qoyil. Vau, ё-моё, вообще ekan saniki. Va oshxona, vau, bu yerda так gaz, раковина, холодильник, pichoq, yana pichoqlar, tortmalar. Wow, sani oshxonang qishloqnikidan kattaroq ekan lekin. Ikkita микроволновка вообще zo'r-ku. Okey, xo'p, bu yer nima? Bu yer zal? Wow, mana bu qaranglar, mana bu yerga o'tirib televizor ko'rib o'tirishinglar mumkin. Вообще zo'r. O, bu yerda baliqchalar. Judayam qoyil, zo'r ekan-ku, Arti. Mana kitoblarni qishloqida ham shunaqa kitoblar bor edi lekin. Wow, ajoyib, вообще ajoyib. Mana yerda ham polkada kitobchalar bor ekan. Xo'p. Так, bu yer hojatxona menimcha. Так. Bu yerda sovun bor, раковина, sochiqcha va rasm, bilmadim bu. Mana bu щётка chani nima deyilardi bu? Va unitaz. Xo'p, artist hojatxonaga ham вообще zo'r. Bu yer nima? Wow! Bu yer nima? Wow, jakuzimi? Obunachi, qaranglar, bu yer jakuzi, narsa o'tirasizlar. Wow, bu yerda katta, ё-моё. Wow! Okey, mana bu вообще zo'r ekan. Xo'p, qayerga endi? Bu yergami? Так, bu lavami? Vuy, lavami? Qoyil maqom, bu yer nima? Sani yotoqxonangmi? Vau, кровать ni, vau. Bu yerda rasm, ikkita shkaf. Так, xo'p, ё-моё, bu yer nima ekan? Kirib ko'rsam bo'ladimi, Arti? Okey. Ё-моё. Ё-моё, qayerga tushdim? Vau, bu yer o'yin xonasimi? Vau, har xil игровой avtomatlar bor ekan bu yerda, obunachilar. Вообще zo'r va bu yerda televizor, PlayStation bilan. Va bu qanaqa kreslo ekan? O'tirsa bo'ladimi? O, да, bunga ham o'tirsa bo'lar ekan, qoyil. Va bu yerda o'ynaydigan bir bala, op, bunaqasiga o'ynaydi, to'g'rimi buni? Vau, va kompyuter, monitorlar va konditsioner. Zo'r lekin bu. Xo'p, mayli, qani Artini oldiga chiqaylikchi biz. Xo'p, yaxshi. O, Arti, endi nima qilamiz? Так, chiqamizmi? Xo'p. Okey, kutib tur, Arti. Ha? Okey, unda вообще saniki yoqdi menga. Masalan, menga saniki yoqdi qishloqiga qaraganda. Xo'p, obunachilar, hammaga xayr, sizlar bilan men Epic Eko edim va qani videoga like bosinglar, kanalga подписка bo'linglar va kommentariy yozinglar. Kimni bunker ko'proq yoqdi? Yoqdi sizlarga. Kimni bunker ko'proq yoqdi? Artinikimi yoki qishloqinikimi? Kommentariyaga yozib qoldirib ketinglar va kelgusi videolargacha ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling. Hammaga xayr.